بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نضر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أوعى من سامع. رواه الترمذي وأبو داود. ابن مسعود رضي الله عنه دان روايات قلناده نبي صلى الله عليه وسلم بزدان بر نرساني اشتب uni xuddi eshitgandek qilib yetkazgan odamni Alloh yorlaqasin. Ba'zi yetkazilgan odam eshituvchidan ko'ra anglovchiroqdir dedilar. Imom Termiziy va Abu Davudlar rivoyat qilishgan. Bu hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlaridan eshitilgan har bir narsani qanday eshitilgan bo'lsa, shunday yetkazilishiga targ'ib qilyaptilar. Zero buni o'ziga yarasha foydalari bor. Foydalardan biri hadisni davomida aytilgani kabi, eshitgan odamdan ko'ra yetkazilgan odam u hadisni yaxshiroq anglashligi mumkinligi. Bu narsa tarixdan ham ma'lum. Roviylar albatta omonatdorlik bilan bu hadislarni yetkazganlar. Hadisda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam eshitganini xuddi eshitganday rivoyat qilib boshqalarga yetkazgan odamni Alloh yorlaqasin deyaptilar. Bu jumlani ma'nosi shuki, Alloh u odamni yuzini yoriq qilsin, ko'rinishini chiroyli qilsin deganlari. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni duolariga binoan Imom Sufyon ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytganlardek, har bir hadisni talab qilgan kishini yuzida shunday yorug'lik bo'ladi. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'zlari duolarida Alloh uni yorlaqasin deganlar. Albatta, hadisni yetkazishda bizga sahobalar birinchi o'rnak hisoblanishadi. Chunki silsilani boshida birinchi turgan Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan bevosita hadisni eshitgan zotlar sahobalar hisoblanishadi. Sahobalar bu borada juda omonatdor bo'lishgan. Har bir eshitgan narsalarini yaxshi anglashga va uni boshqalarga yetkazishga haris bo'lishgan. Shunday qilib e'tibor beradigan bo'lsak, sahobiy o'zini rivoyatida ba'zi bir jumlalarni sharhlaydigan bo'lsa, izoh beradigan bo'lsa, ana shu izohlar va sharhlar sahobani o'zidan ekanligiga ishorat qilib ketishgan. Ba'zi bir holatlarda qaysidir kalimalarda shubhalanishadigan bo'lsa, ya'ni eshitishganida boshqa iborani, boshqa so'zni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ishlatganliklariga gumon qilishadigan bo'lsa, buni ham alohida bayon qilib ketishgan. Shu tariqa hadislar sahobai kiromlardan, ulardan keyingi avlod tobiiylarga o'tgan. Avloddan avlodga o'tib, hadislar kitoblarga jam qilingan. Shu tariqa ular o'zgarishsiz omonatdorlik bilan bizgacha yetib kelgan. Hadisdagi asosiy nuqtalardan biri payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ba'zi yetkazilgan odam eshituvchidan ko'ra anglovchiroqdir degan jumlalari. Bundan ulamolarimiz aytishadiki, ana shu hadislarni yetkazgan roviy ba'zida yetkazgan odamidan ko'ra hadisni kamroq anglagan, kamroq tushungan bo'lishi mumkin deyishadi. Chunki sahobalar albatta o'zlarini davrlaridagi holatdan kelib chiqib hadislarni anglashgan. Lekin zamon va makon o'zgarishi bilan bu hadisdan boshqa hukmlar ham olinish ehtimoli borligini mana shu hadisdan bilib olsak bo'ladi. Hammamizga ma'lum, mazhab boshlarimiz, to'rtta mazhab boshlari asosan o'zlarini mazhablarida Qur'oni Karimdan keyin sunnati mutahharadan ana o'sha kelgan rivoyatlardan hukmlarni olishgan. Albatta, bu rivoyatlarni yetib kelishida roviylar, hadisni rivoyat qiluvchi roviylar xizmat qilishgan. Lekin undan olinadigan hukmlarda esa ana shu mazhab boshlarimiz, mujtahid ulamolarimiz ijtihod qilgan hollarida ko'plab hukmlarni olishgan. Shundan ham ko'rinib turibdi, roviylarni xizmatlari e'tirof qilingan holatda ba'zi bir holatda roviylardan ko'ra ana shu yetkazilgan ulamolar bu hadisni
to'liq ma'nosini ochib, undan olinadigan foydalarni, hukmlarni bayon qilib berishgan. Ushbu hadisga xulosa qiladigan bo'lsak, har birimiz eshitgan hadislarimizni, o'rgangan ilmlarimizni boshqalarga yetkazishga harakat qilishligimiz zarurligi kelib chiqadi. Va shu bilan birgalikda bu ilmlarni va hadislarni yetkazishda omonatdorlik bizga asos bo'lishi kerakligi tushuniladi. Alloh taolo eshitganlarimizga avvalo amal qilmoqlikni va boshqalarga ham yetkazishga harakat qilmoqligimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.